Bugün sizlarga 3ta tubanski video tayyorlab qo'yganman, ko'ramiz. Assalomu alaykum. Brat, yaxshimisizmi? Aziz yaxshim, hurmat yuzasidan 1 minutga mumkin. Voy, ishim xarab, nima deyapti? Hurmat yuzasidan 1 minutga mumkinmi? Kimni yozib olding o'zingda? Mumkin-ku, yaxshi yuribsizmi? Maziz yaxshimi? Xarabatcha, nima deyapsan? Maziz yaxshimi? Nima degan u? Maziz yaxshimi? Yalab ko'rgin, bilasan, yaxshimi, yomonmi? Lekin bu sasi yotibdi yoningdagi bola. Aka, sizni ko'rib, asta ekan esimga tushib ketdi-da. Voy, pizdes. Mana shu bola o'lsa ham shu bolani tinch qo'ymalaring bo'ldi. Qissalaring, bu haqida video olurmalaringni. Bo'ldi. Asiy o'xshaysiz ekan, bor-u. Gabi yo'q, aka. Ijodingizga omad. Ismingiz nima, aka? Eldor Algo. Eldor Algo bo'ladi ekan. Ey Allohim, bu bola yana ijod qilar ekan. Qanaqa ijod qilar ekan? Ani bola qursa, Asad Algo'ga o'xshaydi ekanman deb o'ylayapti. Ismingiz nima desa, Eldor Algo dedi. Ey og'zini seni. Yo iltimos, qissa qollaring, jigaring teshiklaring, qislaring Toshkentga yo'lib bilgan puqlaringni yozsin. Ana unaqa video. Eldor Algo man deb. Keyingi video chi, lekin undan ham dahshatli. Ko'ringlar. Assalomsiz. Assalomu alaykum. Alaykum. Qarang, savolim bor edi, maylimi? Nima qilgan bu qizga? Beli sinib tushganmi, ragatga? Oz yurishini ko'rsatib beraman sizlarga. Assalomu alaykum. Bir kunga o'g'il bola bo'lib qolsangiz, nima qilgan bo'lardingiz? Aytaveringmi? Ana ipirsiq bolani berayotgan savolni qizning javobini beraveringmi? To'g'risini aytaveringmi? Ayt, qishiq. To'g'risini aytaymi? Men uje bu qizning javobigacha hech qanaqa gapim qolmadi, tugadi. Ketdim men. Qarshimiz charchab yuribsizlar, bitta savolim bor edi-da. Ha? Bir kunga qiz bola bo'lib qolsalar nima qilgan bo'laydinglar? Har kun kechasi o'rtog'imga beraydi. Endi ana ikkinchi qiz kelib, darmaya 4ta boladan so'rabdi. Nima qilay deydilar qiz bola bo'lib qolganingizni? Sanu kut, nima dedi? O'rtog'imga berardim. Beraver shundoq ham kechqurunmi, ertalabmi bergin kelsa. Nima bir o'zing o'tiribsan? Qani bolalar? Mana shu bolani boshqa videosini olib gapirib chiqmayman deyman, lekin bo'lmaydi. Kelyapti-da ana o'rtog'i. Ha, nima bir o'zing o'tiribsan? O'tirish bilan turish farqi bor. Og'ayning turibdi, o'tirmayapti. Dovdir. Shu desang, o'rtoqlarim ko'rinmay qoldi. Sevgan qizing qani? Ko'rinmay qoldi. Munosabatimiz buzildi. Bu yigit yerga tekkildi. Qarindosh urug' deganlardek. Ularchi? Hatto xabar ham olishmaydi. Nimaga ekan, ha, o'rtoq? O'zingchalik zo'r ibratli video olindi bu o'ylaysan. Konechno, mana shunaqa videolar olib yurganingdan keyin na qarindoshing qoladi, na qizing qoladi, na og'aylaring qoladi. O'zing yuraverasan, mana shunaqa qilay. Turdini o'tirdi, o'tirdini turdi. Rahmat, xayr.